O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 2-sentyabrdagi kadastr sohasida ayrim davlat xizmatlari ko'rsatishning ma'muriy reglamentlarini tasdiqlash to'g'risida 535 sonli qaror qabul qilingan. Ushbu qarorga asosan ko'chmas mulk obyektlariga kadastr pasportini berish bo'yicha davlat xizmatlarini ko'rsatishning ma'muriy reglamentlari tasdiqlangan. Reglamentda ko'chmas mulk obyektiga kadastr pasportini quyidagi hollarda rasmiylashtiriladi yoki qayta rasmiylashtiriladi. Birinchi, ko'chmas mulk obyekti bo'yicha birlamchi xatlov ishlari bajarilganda, ko'chmas mulk obyektining bir qismi begonalashtirilganda yoki yer uchastkasi alohida bo'linganda, qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalari xususiylashtirilgandan so'ng ularning bir qismiga bo'lgan huquq boshqa shaxsga o'tganda, yer uchastkasi maydoni yoki chegara nuqtalari o'zgarganda, ko'chmas mulk obyektining manzilini belgilashda yoki o'zgartirishda, ko'chmas mulk obyektining toifasi o'zgarganda, yer uchastkasida tegishli ruxsatnomalarni rasmiylashtirmasdan qurilgan bino va inshootlar mavjud bo'lganda, kadastr pasportini tayyorlash obyektning murakkabligiga qarab quyidagi hollarda muddatlarda amalga oshiriladi. Ko'chmas mulk obyektlarining turar joyiga oid qismi bo'yicha ko'p kvartirali uydagi kvartiralar uchun 3 ish kunigacha, yakka tartibdagi turar joy 5 ish kunigacha, ko'chmas mulk obyektning noturar joyiga oid qismi bo'yicha umumiy maydoni 100 kvadrat metrgacha 5 ish kunigacha, umumiy maydoni 100 kvadratdan 1000 kvadrat metrgacha 7 ish kunigacha, 1000 kvadratdan 5000 kvadratgacha 10 ish kunigacha, 5000 kvadratdan 15000 kvadratgacha 15 ish kunigacha, 15000 kvadratdan 50000 kvadratgacha 20 ish kunigacha, 50000 kvadratdan ortig'i 25 ish kunigacha muddatda amalga oshiriladi.